vatandoshlar, ajoyib jang. Bektemir Melixo'ziyev hozir jangga chiqadi. Yurtdoshlarimiz juda ham kutyapti. Hozir esa yurtdoshlarimizdan bir og'iz gap olamiz. Ularning fikri, nastroy qanday? Rustam Rahmonov kanaliga qanday? Sur. Aka bizni xohladim. Bektemir Melixo'ziyev haqida. Super pobeda! Pobeda! Vitali! Ha ha ha!
siz? Nima gapingiz bu? I'm not going to do that.